Chap tomonim ishlamas edi. Kolyaskada yurardim. Hozir hassada yuryapman. Men Elmuradova Halima. Insult bo'lganimga 1 yil 3 oy bo'ldi. Chap tomonim ishlamas edi. Hozirda Jizzax viloyati reabilitatsiya bo'limida yotibman. Bugun 9 kun bo'ldi. Kelishimdan oldin qo'l oyog'im ishlamas edi. Kolyaskada yurardim. Hozir hassada yuryapman. Qo'l oyoq og'rirdi, qaqshab. Umuman uxlamasdim. Hozir yaxshi. Kechasi yaxshi uxlayapman. Ovqatlarni ham o'zim yeyapman. Sharoitlari yaxshi. Uch mahal ovqat. 10ga yaqin muolajalarni olyapman. Fizioterapiya, ТМС, parafin, massaj. Shunga o'xshash muolajalarni olyapman. Insult bo'lgan insonlar shu yerga kelishini so'rayman.